Assalomu alaykum kitobsevar kitobxonlar. Biz Marg'ilon shahar axborot kutubxona markazi mutaxassislari sizlarga o'zbek adabiyotining yirik adibi Abdulla Qahhorning Ming bir jon hikoyalar to'plamini o'qishga tavsiya qilamiz. Ming bir jon hikoyasi Abdulla Qahhorning urushdan keyingi yillarda yozgan ta'sirli hikoyalardan biri bo'lib, unda insonparvarlik, mehr-oqibat, fidoyilik, xalq yuragidagi og'riqlar, yaxshilik haqida so'z yuritiladi. Abdulla Qahhor o'zbek hikoyachiligining zamonaviy jahon hikoyachiligi darajasiga ko'tardi va o'zbek realistik hikoyachiligining asoschisi degan nom oldi. Uning hikoyalari birinchi navbatda samimiyligi, ishontirish kuchi bilan kishini hayratda qoldiradi. Yozuvchi tasviridagi hamma narsa hayot hodisasi, aynan bo'lib o'tgan voqea, real hayotning bir bo'lagi, epizodi bo'lib gavdalanadi. Hikoyalarning ko'pchiligi real hayotiy asosga ega. Ular adibning turmushda o'zi ko'rgan, eshitgan hodisalaridan, tanish kishilar hayotidan olingan. Biroq ular hayotning aynan nusxasi emas. Agar yozuvchilik turmushdan nusxa ko'chirishdan iborat bo'lsa, dunyoda bundan oson ish bo'lmas edi, deydi adib. Hayotda aynan ko'chirish kitobdan ko'chirishday gap. Nusxa bo'lib qolaveradi. Bunday narsalardan originallik kutib bo'lmaydi. Originallik hayot haqiqatini dildan o'tkazish, uni his qilish, unga o'ylab yurgan gaplarini singdirish, tilaklarini qo'shib ifodalash bilan yuzaga keladi. Abdulla Qahhorning shunday hikoyalari borki, ularni jahon novelistik adabiyotining eng yaxshi namunalaridan bir qatorga qo'yish mumkin. Ushbu hikoyani to'plamini o'qishni istasangiz, sizni Marg'ilon shahar axborot kutubxonamizga taklif qilamiz.